Aholi orasida sog'lom turmush tarzi va to'g'ri ovqatlanishni targ'ib qilish, kasalliklarni barvaqt aniqlash hamda profilaktika qilish maqsadida mahallalar kesimida fuqarolar uchun sayyor tibbiy ko'riklar tashkil etilmoqda. 9-son oilaviy poliklinika mutaxassislari tomonidan mahallalarda ana shunday tibbiy ko'riklar tashkil etildi. Inson o'z salomatligini doim nazorat qilishi va qayg'urishi lozim. Buning uchun esa tibbiy ko'riklardan bir yilda hech bo'lmasa bir marotaba o'tib turish shart va zarur. Bu borada tibbiyot xodimlari ham o'z hududi uchun mas'ul bo'lgan aholi vakillari holidan doimiy xabar olish bilan birga turli kasalliklarga chalinmaslik choralarini ko'rishmoqda. Buxoro shahridagi 9-sonli oilaviy poliklinika tomonidan tashkil etilgan sayyor tibbiy ko'riklarning ham birinchi manzili Sadriddin Ayni mahallasi bo'ldi. 15 dan ortiq soha vakillari tomonidan tashkil etilgan ko'riklar davomida rentgen mammografiya tekshiruvlari va turli soha mutaxassislarining chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklari bo'lib o'tdi. Issiq ob havoda ayniqsa avj oladigan kasalliklardan biri bu yuqori qon bosimi bilan og'rishdir. Shu bilan birga mavsumiy ich ketishi, ya'ni diareya yoki shamollash, OIRVI gripp kabi kasalliklar juda ko'payib ketmoqda. Aynan bularga chalinmaslik uchun esa tibbiy ko'riklardan o'z vaqtida o'tib, salomatligimizni mustahkamlab borish lozim. Tana a'zolarining sog'ligi, muvozanati va me'yoriy vazifalarini o'tashi shu kuni to'la nazoratga olindi. Tekshiruvlar davomida fuqarolarda aniqlangan turli xastaliklarning oldini olish borasida muhim ko'nikma va maslahatlar berildi. Bizlar mahalla tarafidan 9-chi poliklinika oilaviy sayyor nimasi keldik. Xudoga shukr, hammasi bor. Hammalaringizga rahmat. Meditsina sohalariga rahmat. Ana rengin, ko'z, ana nervologik, nervolog, hammasi Allohga shukr, hammalari kelganlar. Avtobuslar kelgan hammasi. Hammalari kelganlar. Ringen kelgan. EKG hammalari kelgan. Avvalambor shularni bizlarni qariyalarni hammamizni ko'rishga, sog'ligimizni tiklashga. Shularga rahmat doktorlarga. Sayyor tibbiy ko'riklarning navbatdagi manzili esa Gulshan mahallasi bo'ldi. Shifokorlar aholi vakillarini to'la nazoratdan o'tkazib, sog'lom turmush tarziga amal qilishga oid muhim ko'rsatmalar berishdi. Shu bilan bir qatorda surunkali xastaliklar mavjud bo'lgan fuqarolar uchun issiq ob-havoda sog'ligiga befarq bo'lmaslik kerakligi ta'kidlandi. Muntazam qabul qilinadigan dori-darmonlar ro'yxati shakllantirilib, tushuntirib berildi. 3-chi manzil esa Buxoro shahrining Xo'ja Mushkin mahallasi bo'ldi. Ayniqsa qariyalar va ayollarda uchraydigan turli xastaliklar haqida ham tibbiy ko'riklar davomida batafsil tushunchalar berib o'tildi. Ta'kidlash lozim, bu kabi sayyor tibbiy ko'riklar fuqarolar manfaatlari uchun munosib xizmat qiladi.